Seni козёл do'sting. E o'rtoq, bugun mazza qilib dam olmaymizmi, abi? E, o'rtoq, qanaqa dam? Qayerga boramiz? Shu desam, o'shda Qoraqoshlargami, bir diskoteka, piskotekalargami beribmi, nima deysiz? Ey bora, nimalar deyapsan? Zakariya ukam, bu yoqqa kel, gap bor. Labbay aka, shu yerdaman. Zakariya ukam, bilasan, akaning yaqin do'stiman. Козёл emasman. Ozgina ko'nglim bo'sh. Ha, bilaman, bilaman. Akang qizlar dedimga, kelinni dedimga, tag'in manat bo'lmagin. Ko, dadamni oldlarida ochko yig'ishim zo'r qo'y bo'ldi. Alo, assalomu alaykum dada. E, Eldorbek, kim ta'ziringizni berdi? E, ko'rmaysan o'rtoq, kimdir dadamga sotibdi-da. E, ha mayli bo'lsa bo'lar o'rtoq. Bugun bir bugunchalik o'rtoq, bugun bo'ri dam oladi. Evet. Ha, dam olasan bo'ri, dam ola, dam ola. Do'stim, Zakariya ukam qayerda? A,